Ayol kishining asabiylashishi, baqiroqligi gormonal balansiga to'g'ri keladi. Gormonal holatda agar gormonlari uning hammasi balansda, ya'ni bekami ko'z, arg'imchoq holida bo'lmasdan ishlayotgan bo'lsa, hammasi yaxshi. Lekin hozirgi kunda ekologik katastrofani hisobiga juda ko'p ayollarda juda ham vaqtli klimakterik davr kelyapti, ya'ni hayz ko'rishini erta to'xtashi. Bu holatda gormon o'zgarishlarida bizning hissiyotlarimiz ham go'yoki arg'imchoq sari o'zgaradi. Undan tashqari, tanamizda har xil simptomlar kuzatiladi, ya'ni birdaniga terlab ketish, birdaniga yurak urib ketish, birdaniga qo'rquv kelishi, uyqusizlik holatlari va nimagadir har doim yig'lagisi kelishi. Bular hammasi gormonlarni o'zgarishini hisobiga biz bilmagan holatda energiyani tanqisligini his etamiz.